Assalomu alaykum, sevimli izlar. Qanaqalar yaxshimi? Obdan turyotamsizlar. Bugun biz Qum bosgan shahar romanining davomini o'qishni davom qilamiz. 13-bob. O'g'ri kechida keladi. Shah ordu o'limalarini qo'g'lab chiqarib, vazirlar bilan qo'mondonlarni elib qoldi. Mana men bugun atigan Beg'amlar shahridan ajoyib bir maxfiy xabarni oldim. Şəhərinin puhralары özüge başqa padişah belgilişibdidek. Ularning padişahı bir buvaqmış. Biz bunun chidab tura olamdiq, ha? Senlar Beg'amlar shahrini olli burun bizning ilkimizga o'tdi deyishmaganmiding? Shah oldidagi sarkarlarga ko'z yugurtdi. Ular tinishqimi jur'at qilolmay sukut tuturadi. Sen eng kichik shahzodaning kallasına kelganda ishni chala qilgansan, deb qo'lini shiltidi Shah yosh bir sarkardaga qaratib. Sarkarda o'rnidan dasturida paloqqa qilib Shahning oyog'iga o'zini tashladi. Sen kelgan kalla zodi shahzodaning kallasimi yoki boshqa bir buvaqningmi? Beg'amlar shahrida podshoh bo'lgan zodi naning buvaqi? Quyoshdan ulug' qudratli shoyim deb beshini ko'tardi yosh sarkarda. Uning chiroyli burtlari bir tarafga qiyshib, qo'rqindan chiroyi birdamda sa'atlashib ketgan edi. Janoblarni aldash haddim emas. Shu chaqda biz kelgan kalladik shahzodalik munchiga tikilgan posmini o'z ko'zlari bilan ko'rganlari asrida bo'lsa kerak. Shahzoda bilan uning inikonisi birga bo'lish kerak edi-ku. Shundaq biz qaytib ketayotgan shahzodaga yetishib borganimizda uni inikonisi ko'tarib ketayotgan ekan. Biz gunohkor xotin shahzodani oldimizga tashlab berib o'zi shundaq ishtik yugurib qochdiki shamoldek uchib ketdi. Biz mayron bo'lishib qarab qoldik. U chaqda biz o'rdiq shahzodaning kallasini tizrak yetkizib, janoblarini burura xotirjam qilishni o'ylabdimiz. Besh kizilgan shahzodaga inikonning nima lozimi deb kim aqlli qilibdimiz. Agar u shahzodaning o'zi bo'lsa, uning bo'yindagi tumar qani. Nemishqa men shu kungacha u tumarni topolmay yuriyman? Tumar deb atrofiga aloqsizlik bilan qaradi yosh sarkarda. Atrofda turganlar uningga zaharxandlik bilan kulib qarab turadi. Ularning nazarida shahzodaning kallasini akirish bilan emas, o'sib sarkardalar qatoriga o'tib qolgan bu so'yma yaqindan beri to'lim ko'ranglab ketgan edi. Tumar to'g'risida bizga hech kim eskartmagan edi. Biz senlarga hammishni ushshaq tushishga eskartib o'ltiramizmi? Sen men aytgan gaplardan tex aytmagan ma'nolarni tushunishing kerak edi-ku. Jallod, men bilan so'z talashgan bu aram tomoqning zuvoni qiziqga qo'y. Ishik oldida buttaq qetib turgan ikki jallod darhol harakatga keldi-da, sarkardani daqaratmoqcha so'rab, o'rda ichidagi doim po'riqlab moy qaynab turadigan qozonlar isilgan adaplash xonasiga elib mangdi. Aslida yosh sarkardaning Shahni bir tillivog'isi, uning yuziga tukirgisi bor edi. Lekin Shahning rahmi kelib qolarmikin degan umidda yana yo'lirib, "Menga val bo'ldi shoyim, dunyodagi eng rahimdil, adolatli shoh" deb yilinganicha eksiga sodiq ishtek so'rilib chiqib ketdi. "Ofatning yiltizini vaqtida yulib tashlash kerak", dedi Shoh qolgan sarkardalar bilan bo'lgan suhbatini davomlashtirib. Bu qidim men Beg'amlar shahriga kuchli qo'shin avatmoqchiman. Biz ularni texi ordularni qurib, lashkarlarni tashkillab bo'lmasli yo'q qilayli. Podshohini bu vaqtida juqtirayli. Uzoq maslahatlashishdan keyin Beg'amlar shahriga bostirib kirishning mukammal bir plani tuzib chiqildi. Oradan bir oy o'tgandan keyingi bir kechada to'liq qurollangan minglab lashkarlar shahar darvosidan jimjitli chiqib yo'lga tushdi. Amdilikda lashkar boshliqlariga Beg'amlar shahriga boradigan cho'ng kichik yo'llar xilala tonish bo'lib qolgan edi. Beg'amlar shahrining puhralari bu qitim boshlariga yopirilib kelayotgan balo qazodan butunlay xabarsiz edi. Shah lashkarlari kunduzi yoshirinib yetib, kechasi ilgirlaydi. Mundaq bo'lganda cho'lning dahshatli issiqidan saqlanғаны va yo'lda o'tishib turgan karvonlarning ko'ziga chiliqmay xufiyona olg'a bosqili bo'ladi. Beg'amlar shahrida bo'lsa, har kuni o'xshashla qaynoq bozor bo'ladi. Odamlar vangchonglashib, bir-birini qistab, ittirishib bozorni qizitishadi. Dehqonlar yer terib, etiz ishlar bilan mashg'ul edi. Bog'vanlar mevlarni uzib, bozorga oldirishadi. O'stan bo'yidagi maydonda yana har kuni maddahlar jangnomlarni so'zlaydi. Usulchilar parvonadek peqarab, sozandilar bor vujudi bilan nag'ma qilishadi. Ular o'zlarining 72 nag'ma, 370 ahang, 99 marg'ulni to'liq bilishi bilan faxrlanishadi. Bola podshoh va uning qurilmoqchi bo'lgan o'rda saroylari to'g'risida ishlar ularning esiga kelib boqmaydi.
Qo'shin Beg'amlar shahriga yaqin bir yerdagi qilin to'g'raqliq ichida to'xtab, obdan dam olgandan keyin Beg'amlar shahriga ketsib esib kirdi. Supurgi shu kuni o'gizida yotgan edi. Yoz kunlari u odat o'gizda uxlashni yaxshi ko'radi. Mundaq bo'lganda atrofdan butun tabiatning tiniqi anglanib turadi. Ustida sonsiz yulduzlar jimirlashatdi. Salqin shamol yuzini suyib, quloqlariga nimalarnidir shivirlab o'tadi. Bu yerda kishi o'zining shu ulug' tabiatning bir qismi ekanligini cho'nqur his qiladi. Bugun supurgining uzoqcha uyqusi kelmadi. U yulduzlar qarab yotqancha yantoq oqsoqolni o'ylamoqda edi. Yantoq oqsoqol oq yuzlik, beslik kelgan, oq aralagan soqol burtlari o'ziga yarashgan, kelishgan odam edi. Oqsoqollik martaba uning oilasida ota-bovasidan tortib davom qilib kelayotgan edi. Har qitim supurgi yiroq safarlardan qaytib kelganda, supurgini oqsoqol o'z uyiga mehmonga chaqirib, supurgining safar ustida ko'rgan bilganlarini qiziqib anglaydi. Supurgi yoq yurtda ko'rgan qiziqishlar, u yerdagi shaharlarning bir-biridan egiz sepillari, sonsiz lashkarlar, hashamatli saroylarda turayotgan shohlar haqida so'zlaydi va ba'zida qandoq oqsoqol, sen shahrimizni sepillar ichiga elish kerak, bu yerda lashkar qo'yib, podsho turg'izish lozim deb qaramamsan, deb so'raydi. Sening aytganlaringmi to'g'ri, deydi oqsoqol o'ylanib. Biroq muncha bular cho'ng shaharni aylantirib sepilishga elish uchun xalqqa qanchalik o'shiqcha ashar serish to'g'ri kelar, ularni haqsiz ishlashga kim majbur qila oladi? Shuning uchun oldi bilan podshoni turg'izish lozim, deydi supurgi. Xalqni faqat podshoni majburlay oladi. Podsho uchun biz oltin toj, taxt yasashimiz, o'rda salaylarni silishimiz kerak. Yana uning yuzlagan lashkarlari bo'lmasa bo'lmas, qo'y supurgi, deb kuladi oqsoqol. Xalqqa zulm silib uncha bular o'shiqcha ishlarni qilishning nima hojati? Qara, shahrimizning puhrolari uning sizin bir o'pda yashayotmamdi. Kim biladi? Deb e'tiroz bildiradi supurgi. Kunlarning birida biray kuchli podsho yoki bir qarniyatning bu luquma ko'z tushib, nima demoqchi bo'layotganingni bilyapman, deb uning so'zini bo'ladi oqsoqol. Xudoning zimini kengari hammaga yetib oshidi. Bu cho'lliklarni bizdan kimmi talishidi deysan? Oqsoqol shundoq sodda fikr qiladi. Nayt uzoq bir zamonlarda deb hikoya qilib berdi bir kun oqsoqol supurgiga. Mushu Beg'amlar shahrining o'rni bir parcha sozliq edi deyishidi. Bu yerda faqat bir necha buloqdan bulduqlab suv chiqib turdi ekan. Buloqlarning atrofi qilin qumush va yeganlik ekan. Ota-bobolarimiz shu dashti cho'lda Xudoning mo'jizasi bilan bulduqlab turgan buloqning atrofini echib yer qilib ochliq tergan. Dal-daraxtlarni tikib qumburollarni to'sigan. Dunyoning har tarafi bilan tutishadigan yo'llarni ochgan. Bara-bara bu yerda odamlar ko'payib shahar bino bo'lgan. Men deyman supurgi, mushu qumliqlarda bo'stonliqlarni barpo qilganimizga har kim bizga opirin ayta. Hech kimning biz bilan dushmanlashgisi kelmasa. İtlarning ansiz qavoshlari supurgining xiyolini bo'libdi. Uning ko'ngli bir vahimani sezgandek bo'ldi-da, o'rnidan turdi. Yo Alloh, qo'llariga mash'allarni tutgan sonsiz lashkarlar shahar maydonidan ko'ch-ko'chalarga tarqalib ketyotdi. Kimlarningdir tam tuvida tupurlab o'tgan oyoq tevishi anglandi. Qaysi bir yiroq ko'chadan vangchun ko'tarildi. Supurgili birdilla esi keldi-da, tutash ketgan o'gizlar ustida yugurgunicha ovozni qo'yib jar soldi. Ay xaloyiq, uyqunglarni ichinglar. Beg'amlar shahrining beg'am puhrolari shaharni dushman bosdi. Nim bo'lganligini to'liq anqarolmay darvozadan uyquliqli yugurib chiqqan har bir kishi dushman lashkarlarining qilichiga duch keldi. Birdamdila butun shaharni dod faryod, qiyqas cho'qon qopladi. Hamma o'limning o'z beshiga kelganligini tushungan edi. Kimlardir tayoq to'qmoq, qo'liga chiqqan nimani bo'lsa ilib qarshilik ko'rsatdi. Ko'chalarda quchoqlashma jang boshlanib ketdi. Nurg'un mardlar, jigarlik yigitlar yov bilan elishib, qip-qizil qon ichida hayotini oxirlashtirdi. Lashkarlar qaysi bir qo'rovlardan tepib chiqqan sho'tlarni boylarning egiz ko'milash tomlariga qo'yib, yuqoriga yopishadi. Kimlarningdir qo'yilib ketgan uloqlari ko'chalarda tamtirab yuradi. Supurgi o'zining qaysi vaqtda qanday qilib o'gizdan yerga tushib qolganligini bilmaydi. Uning qo'lida o'tkir bir xanjar paqirab turadi. U yillar o'gizdan bir lashkarning beshiga tosh qo'latgan va orqadan o'zi sakrab tushib, uning gejgisiga mushlab o'ltirgan va uning yendiki xanjarni sug'urib olgan edi. U qorong'uda mushukdek marlab kelib timsiqlab ketib borgan lashkarning orqasidan xanjar uradi.
Şu kechidagi qirg'inchilikda shahar xalqining yarmi degidek halok bo'ldi. Hayat qalğanlarının ko'pinchisi tun qorong'usidan foydalanib, shahar sirtidagi to'g'raqliq jangallarga chiqib ketdi. Düşmənmۇ tayaq toqmaq ostida nurg'un lashkarlardan ayrilgan edi. Tirik qolganlarningmi bosh ko'zi yerilgan bo'lib, saq qolganlari oz edi. Tang yo'rishi bilan shahar ichida dahshatlik bulang-talang boshlandi. Savdo do'konlarining ishkicha qilib, tovar durdun unchi marvoyitlar yerga chechildi. Qaysi bir cho'ng savdogarning omborlari lovuldigan o't ichida kuymoqda edi. Lashkarlar hamma yerga bosh tiqib, ekitishga bo'ldigan oltin kumush, qimmatlik buyumlarni qidiratdi va har bir kirgan yerdan baqqa o'g'irliq tushgan bolalardek qo'yun yanchuqlarini to'mpaytib, hijayganicha ig'anglab aran mengib chiqishatdi. Ularning ba'zilari igsiz qolgan ho'ylalardan tutib olgan ot-uloq, muzay to'paqlarni yetilib olgan bo'lib, uning ustiga qimmat baholiq gilam, ikki ko'zillik bolalar bilan to'lgan xo'rjillarni ortib olgan edi. Shu turqida ular utib olgan qimavoz yoki bir igsiz qolgan omborga tushgan o'g'irlarning o'ziga o'xshaydi. Lashkar boshliqlari tinchlantirish farmonini tushirmoqchi bo'lib, omon qolgan aholini bir yerga yig'ishni buyurdi. Ular xalqqa Beg'amlar shahrining quyoshdan ulug' shohning hukmronligiga o'tganligini, fuqarolarning o'z hukmroniga bosh egib, yavash yumshoqlik bilan o'ztirikchilikni qilsa bo'ldiganligini jakarlamoqchi edi. Lashkarlar shahar maydoniga atrofdan ozla odamni yig'ib keladi. Ularning ko'pinchisi balları bilan bo'lib qaytishga amalsiz qolgan ayollar va jang kechisi shahar sirtidagi bog'larda nag'ma-navo, chikarmanchilik bilan bo'lib ketib, shaharda nemish bo'lganligidan xabarsiz qolgan odamlar edi. Bu qitimqa bostirishga bosh bo'lgan eng cho'ng sarkarda maydonda qo'lni orqasi qilib, o'zining go'shini o'zi yegidek bo'lib, u yoq bu yoqqa mengib turadi. U shaharni qo'lga kirgizgan bo'lsa-mu, bu yerda na shoh o'rdasi, na buvoq podsho deganni izlab topolmagan edi. U etilib kelib odamlarning qonini siqib vaqaydi. "Oy, sen zodi o'zingning podshoyingni tanimamsan? U kim? Nada?" Uning savoliga hech kim javob bera olmadi. Shuning bilan lashkarlar xotinlarning qo'lidagi bolalarni bir-birlab tortib olib, kallasini og'iltirdi. Norasiylarning ichinishli chiyqarashlari, onalarning faryodi palakka ko'tarilmoqda edi. Qilich ostida turgan xalq amalsizlikdan titraydi. Sepil so'qayli desa, haqqa osha salamdi. Kim soladi? Podsho saylayli desa, podshoga o'rda saroy oltin tojiga yana siyliq ketadi. Bo'ldi bir balay yashayapmiz. Singan nenimizni, ya'ni po'qni yeyapmiz deb. Yerib ichib, yo'l bilmay, o'lab tatib, arang kep qolgan heyliq lashkarlarni tunji qaytib mandali bir o'zining cho'mishlari, ustul kaptur, ustur kapkalari bilan yengib olib, davomli ashta yengib olaman deb o'zining dushmanini tunimay, oxiri bir buvoqni podsho qilib olib, butun nasli qurib ketishga yuzlangan Beg'amlar shahrining fuqarolari. Ma'lum mezgillik jafoga chidamasa, ma'lum mezgillik tirishchanlikning jafosiga yoki mana shundoq bir jafolarga chidamasa, avloddan avlodga mangulik qulluqqa qoldigan gap, mangulik xorliqqa qoldigan gap. Bugungi o'qishimiz bu yerda tugadi. Davomini o'qiymiz. Allohga omonat.